Dekabr oyini Top 8 taligi. Ketdi. Так, birinchi lotdan boshlaymiz. Hop. Bu ikkitali, то есть ikkita o'yinchoq. Qani? Mana bir. O, Xo'p. Mana ikki. O'zi bittali o'yinchoq, endi biz ikki kishi bo'lganimizga ikkitada. Shunaqa. Bu chunki на скорости kim birinchi qilishi kerak. Bu o'yini волчок. Ты что, по деревьям лазишь? Yula. Yula deyiladi. Bu yerda mana bir nechta yulalar berilgan. O'yin mana shu yulani aylantirib beradigan maxsus qurilmasi. Qurilma, uskuna. Bu yerda nima? Kim birinchi mana shu hammasini ustma-ust qo'yib, aylantirib turgan holatga qo'yish kerak. O'yin oson, qiziq ham. Qiziq, man rosa o'ynagim kelyapti shuni. Ikkitalik. Agar kim kerak bo'ladigan bo'lsa, bundan yana bitta пара bor. O'shani bitta пара ga beramiz. Xo'sh. Keyingi o'yin tada, labirint deyilar ekan. Qani, qani? Tushunishim, a, O'zimizga o'zimiz labirint yaratamizmi shunda? Я у него в голове, он нервничает. В этом офисе он будет секретарша. Tushunishim bo'yicha shunaqa, bu как anaqa mana tosh otasan deb, tosh otasan и как mana bu yerga tushadi, bu yerga tushadi, bu yerga tushadi deb ovoz berasan. Aa. Bir birimizga manimcha shu to'sqinlik qilsak kerak. Bo'ldi, bo'ldi, понятно. Endi tushundim. Kimni joyiga tushsa, o'sha как бы ochko yig'averadi, shunaqa o'yin bo'lsa kerak. Коробка lar qattiq, zo'r kelib ketadi. Oxir paytga kelayotgan o'yinlarimizni iloji bo'lsa o'zimiz uchun bo'lsa ham ahamiyat beryapmiz, коробка lar аккуратно bo'lishi kelishishiga. Shuning uchun bizlar bilan, nima deyapti bu? Shuning uchun bizlar bilan birga bo'linglar. Фиаско. Это фиаско, братан. Xullas, kuzatib boringlar. Qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi o'yin стульчики, chair stacking. Man birinchi ko'rib olay. Ikki, bir. Ey, man ko'rishim kerak. Faqat u yoqqa qaraydi, oldin ko'rishim kerak. Aytgancha, ko'rib turgan bo'lsanglar, agar kimdir o'tkazib yuborgan bo'lsa, biza Knopka oldik. Maqtanib qo'yaman. Maqtanma g'oz. Hunarim soz. Ha, oxirgi videolar ko'rayotgan bo'lsanglar, maqollarni prям teshib qo'yyapti, bor shu piq etib yuboradi. Zo'rmanda. Hey, hey. Ha, Shunaqa qilavermang. Kulaveradi. Tushundingmi? Hozir sansiz полный videoni olib Tushunmayman. ketaman. Sansiz olib ketaman videoni. Chair stacking. So'ra. Nima bu? Bu yerda стульчик larni bir-birini ustiga qo'yib balans qilish kerak bo'ladi. Kartochkalar. Balansda man yaxshiroqman. Aha, balansda san yaxshiroqsan. Uyi balansini olsam, bitta zo'r qilib ber. Nima bu? Стройка. Xullas, bu o'yinni ochilganda ko'rasiz deydi. Xo'p, keyingi o'yin. Kadr ishlashi o'zgarmadi. Ahamiyat bermay qo'yaverasizlar. Bas, birovlar arazlab oldi o'zicha. Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад. Зато biza orqasidan yugurib yurmaymiz. Ketdi yor, nima derdi? O'zi ketar yor yor, o'zi kelar yor yor. Bu yoqqa. Yo'q. Xafa qilmayman, bu yoqqa. Bu yoqqa. O'ynaylik, o'ynaylik, o'ynaylik. O'zi kelarkanmi? Ha, bu joylarni kesib tashlaymiz. Gap qo'yiladi shu joylar. Xo'p, keyingi katta lotimiz. Qani? Акулы пасть deyiladi. Happy Shark degan. Anaqa. Katta akula bo'ladi. Nemo. That's good. Anaqa Sebastian. Katta akula bo'ladi. Og'zida o'sha anaqa морской животный lar, baliqlar, краб lar o'shani tortib olish kerak bo'ladi. U akula prям qo'l fushib tishlab oladi. Katta katta. Prям tishlab uzib oladimi? Prям tishlab uzib oladi. Akula sho'rva bo'ladi. Oo. Yesanda. Ha. Keyingi o'yin O, ting'illashinichi. tong tong. Nima bu? Объяснить qil. Qani, o'zing tushundingda, o'zing объяснить qilib qolganlik. Ha, man tushunganim, mana bu masalan, anaqa turibdi, ranglar bo'yicha. Oldin o'yinda chetda. O'shan kelib Qoidasidan. Животный lar bor, o'sha rangida hamnaqalar, anaqa стаканчик lar, Qanaqa? стаканчик larni ustma ust qilish kerak. Kim birinchi bo'lsa, ting. qiladi. Xullas, mana bunaqa bor, mana bunaqaga qarab, mana bunaqalarni qanaqa qilish kerak. Tushundinglar, kuzatdim. Tushungan tushundi, tushunmagan tushundirib yubordimi? Громче! Не слышу! Ichida anaqasi bor. Tangri tangri. Sizlar ham Tag'ir tag'ir. Sizlar ham подписаться knopkasini ting qilib yuboringlar. Hop, ahamiyat bergan bo'lsanglar, bu yerda top 8 talik, тем более noyabr oy videomiz yo'q bo'lib qoldi. Chunki успеть qilmaymiz kontent ko'p ko'p bo'lganda. Toplarni sal qisqartirdik ikkita o'yinga. Bu degani o'yinlar kamayib ketdi, bas o'yinlar ko'p. Ko'p. Lekin biz sekin videoni ham cho'zib yubormaslik uchun, sizlarga qiziqroq bo'lishi uchun zo'r zo'rlarni ajratib olamiz. И keyingi lotda nimaligini aytishni oldin sizlar подписаться и komment yozib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar, и колокольчик. Колокольчик ham bosinglar. Колокольчик. Ana uni золотой qilishimiz kerak, kattakon qilib. Sizlarni yordaminglar bilan hammasi. To'ldiramiz mana shu shkafda ham knopkalar. Ha, ahamiyat bersanglar, уже bir oldingi videolarimizdan sekin kengayapmiz. Xudo xohlasa yana yangi уровень ga chiqamiz. И yangi odamlarni olib kelamiz. Keyingi lot Ha? и undan keyingi lot aka uka deb o'zim nomladim ularni. Ey. Birinchisi mana Oo! Lie detector. Detektor Detektor лжи. Aldov detektorimi? Yolg'on detektori. Oo, menga kerak ekan. Sizga zo'r zo'r savollar tayyorlab. Qo'lingni qo'yasan. Уже. Faqat ishlash funksiyasini man bilmayman. Bu по ходу дела tushunib olamiz, но lekin Bu pulsga qarab ishlaydi. Bu o'zi наказание o'yin. Нормально tok beradi. И nomoda ba'zi birovlar qo'lini olib qochmasligi uchun, "Voy, qo'rqaman" deb. Bu yerda aniq rezinkasi ham bor. Hozir o'ynasak bo'lmaydimi? Bir xil savollarim bor edi. Bir oy xatga yo'q bo'lib qolganimni aytmayman. И keyingisi xuddi shuni ukasi yoki akasi Amazing Roulette. Menda tok beradi faqat. Bu yerda barmoq qo'yasan. Misol uchun ikkalamiz ikkita barmoqdan qilishimiz mumkin. Bu уже на удачу. Bittada urib yuborsam, zzz dedim, нормально. Нормально tok beradi. Xullas, kelayotgan mana shu dekabr oyiga нормальный elektrизib olamiz. Tokdan muammo bo'lmaydi. Keyin yerga ko'mib qo'yishadi san. Boshini aniq qilib. И oxirgi o'yin bizada Balo bu. Ui ui ekan. Oh my God! Wow! Uy uy. Ui ui. Uy uy uy. Qo'yadi. Hozir hamma shamollagan. Bizada ugri chiqar o'yini bor edi, endi bu burun qoqar. O'sha uchinchi неловкий o'yinimiz bu. Qanaqa o'ynashni bilasan? Ko'rganmisan o'zi? Bu ham misol uchun shunaqa kontent oladigan blogerlarda ko'p chiqqan o'yin. Iy, burnidan tortish kerakmi? Burnidan tortasan, и какой-то момент mana bu miyasidan, miyasi otilib ketadi. Chiq. Oy. Miyasidan olasan. Bum. Sizlar uchun shunaqa o'yinlar o'ynayman. Uy uy uy. Yutqizgan odamni burniga slime tiqib qo'yamiz. Oy, boring. Xo'p, top 8 taligimizni ko'rdinglar. Hozir endi o'zimiz uchun ulardan top yasab olamiz. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin qilib. Ha, nega 8 ta bo'ldi? Chunki mani любимый число m 8 kanal va man главный man. Hech ham yaxshi ko'rgan sonlar 7. 8. 7. 8. 7. Ha, ayolinglar bo'lsa-da, yoningizda umr yo'ldoshinglar. И hech bo'lmasa mana shu постоянно ishlatadigan nomerini ham bilmasa. Maniki nechi? Sanikimi? San o'zing nomerlarni ham bilmaysan. Xarajat yoryapti menga. Mani. Beshga besh nechi? To'rt. Ya olti. Молодец. Oltiga olti. Молодец. Videoni davom ettirishimizdan oldin layk, подписка qilib qo'yinglar. Instagramimizga ham поддержка qilib yuboringlar. Homiylar bo'lsa, homiylar bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Hamkorlik uchun ochiqmiz. И ochiqmiz. Xullas, sizlar bilan kommentlarda ham ko'rishamiz. Qaysi o'yinga ovoz bersanglar yoki qanaqa наказание o'ylab topsanglar, shu kommentga yozib qo'yinglar. Biz sizlarni eshitamiz, ko'ramiz, hamma yozayotgan odamlarni Birga qo'llab-quvvatlay. O'qib kulib o'tiramiz kulgili kommentlarga. Так что hamma kommentda o'qiladi. 8 ni man boshlayman, chunki любимый число. Ha. 8 o'ringa man qo'yaman, qo'yaman, qo'yaman. Bu yerda hamma o'yinlar yaxshi. Suv tanlash qiyin bo'ladi. Давай стульчики ni qo'yaman. Стульчики. Yettigaman. Uy uy. Ayni uncha yoqmadi. Это противно. Зато это контент мейкер. Nonimmi? Pulimmi? А? Nonni nima bu? Yo'q, bilmadim, mishiriqdan non yasash mumkinligini hech eshitmaganman. Bor edi. Xo'p, man unda keyingi o'ringa qo'yaman labirintni. Bu ham bor edi aytgancha. Man Labirintni. E, ko'raman, ko'raman. Hozir turaman. Ha, mana anaqa montajda anaqa yuzini yopib qo'ygan bo'laman. O'rniga такой zo'r personaj qo'yib qo'ygan bo'laman. Такой zo'r. Qanaqa personaj? Mickey Mouse. Mickey Mouse ham такой bo'ladi. Xo'p, undan keyingisiga bu E, to'g'ri, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bundoq. Windows qo'ydingiz. Vi, vi. Vi, vi. Nima qildingiz? Eslamadim. Ha? Eslashga bo'ldi. Eshitni eslading. Boshqa nolida. Работаем, работаем dedik. Oh my God! Eslashga qolib. Xo'p, san keyingi o'rinni berasan. A, yo'q. E. Nima, siz ikkita o'yinchoq oldingiz? A, yo'q. E? Man o'shanga 8 dan man boshladim. Sakkiz, yo'q, sakkiz siz, yetti man, oltini yetdingiz, besh yarim. Ha, san чувствовать qildim-da shuni tanlashingni. To'g'rimi? Yetti man. Nima qoldi? Keyingisi. Hop, beshinchi o'rin. Happy Shark. Ano, bizda qanaqadir muammo bor. То есть muammo bor. Qanaqa katta o'yinlarni bu yoqtirmaydi. Beshinchi o'rin bizda. To'rtinchi o'rin. Акуленок, я туру-туру, акуленок, я туру-туру. Я малыш. Xo'p, unda keyingisiga aka ukalardan bittasi, давай buni qo'yaman. Uchinchi, top 3. Top 3 ga ketdi. Deganman, top 3. Давай, Donetskga o'ynaymiz. Birga kim tanlaydi? O'rtog'ingga telefon qilasan nima? Давай kel, Donetskga o'ynaymiz deysan. Subordinatsiyani saqlash kerak. A, siz ikki marta ketma-ket qilganingizda o'zi buzilib ketdi-yu. Hop, Babur menga давай. Bo'pti. Nima bo'pti? Top 2 ga детектор лжи. Top 2 detektor. Aldov detektori. Baribir birga man yaxshi ko'rgan o'yin qoldi. To'g'risi esa man ham uni birga tanladim. Так что va va va. И birinchi o'rinni egallagan mana bu Velosipedlar o'ynaymiz. o'yinlarimiz bo'ldi. Kim buni o'ynashimizni xohlayotgan bo'lsa, qaysi o'yinni qanaqa последовательность da o'ynashimizni xohlayotgan bo'lsanglar, Tezroq kommentga bunisi, yozing. tezroq bunisi deb yozaringlar. Kommentga yozinglar, biz sizlarni eshitamiz. Like Подписка. и 1 milliongacha qadamni boshladik.